O'zbekistonda yangili. Endi haligi potir-potir-potir qiladigan, boshda og'ritadigan generatorlar biz. Mana bunday yangili generatorlar chiqdi do'stlar. Bilmayman, nimagadir svet narxi 2 barobar oshdi, lekin svet o'chishi yana ham davom etyapti. Jonga tegib ketdi, sizlarda ham uylaringizda svet o'chayaptimi? Kommentar yozib qoldiring, qaysi shaharda svetlar o'chayapti. Bizda mana Farg'onada, Andijonda kerak bo'lsa 10 soatlar mana svet o'madi. Asha sizlar syomka qilayotgan operator ham kechqurun svet o'chib qolib, bechora hozir qaltirab yurib sovuqdan, kechasi bilan svet o'mayapti. Do'stlar, yangilik, ya'ni endi bezvuchni, pashti bezvuchni generatorlar o'zimizda ishlab chiqarishyapti ekan. Ya'ni nima tomoni? Mana nariga baland ovozi baland generatorlar. Mano hozirgi ko'rsatayotgan generatorlar bular narigilarga nisbatan salkam 70% bormi? 70% bor. 70% ovozi pastmi? Mana shu yerda ham yo'q ko'ramiz. Narigilarni ham ko'rasizlar, ya'ni uni voshib patir-putir qo'yar ekan. Bu O'zbekistonda yangilik. Ovoz pasaytirilgan, quvvat balandlatilgan va buni yana bitta xususiyati inverterlik. Inverterlik nima degani? Sizni uyingizda o'sha nima deydi, tok pasayib balandlab nima qilmaydi, shuni to'g'ri aytayapmanmi hozir shotaga? Bu inverterning ma'nosi tokni bir xilda chiqarib beradi. Bir xilda chiqarib beradi. Ya'ni haligi nozik apparatlar, haligi meditsinskiy apparatlar bo'lsa ham tokni o'ynatib kuydirib qo'ymaydi. Bir xil stabilni beradi. Haligi kompyuter, kompyuterlarda haligi hozir bizda endi blogerlar bor. Syomka qilayotgan paytda bitta svet bitta o'chib yonsa, pishsa kompyuter nimasi? Bu unga nima qilmaydi? O'shuni uch bir xil qilishaveradi. Kak stabilizator. Xo'p. Endi generatorimizni men ham hozir ko'rib oldim. 8 kilovatlik, do'stlar. 1,5 litr, 2 litr atrofida benzin rasot qilar ekan. Qaranglar, qizig'i. Benzinga ishlaydi. Propanga ham ishlayotgan ekan. Biz ana jichi-pichi ustalarga olib borsiz, metanga moslab beradi. Bular moslashmaydi, lekin bizni o'zbeklar hamma narsa moslaydi. Suvga moslangan chiqmadimi hali? Yo, endi. Suvniki endi chiqargan, do'stlar. Pultdan yuradi, masofadan boshqarsa bo'ladi. Yaxshi tomoni mana включательni uyingizga qo'yib qo'yib, naboda svet o'chib qolsa, shunday включатель bitta yoqasiz, pultdan bitta bossiz, generator sirasi yuradi. Ovozi haqiqatdan ham haligi mana ko'ringlar, xonaning ichida biz endi sirasi yoqib o'chiramiz, bu yoqadi, bu o'chiradi. Mana. Bosib turasiz. Mana. Hali mana ovozim bemalol eshitasizlar. Vahima bo'ldi. Hozir tashqariga chiqamiz, tashqarini ko'rasizlar. Tak, bosib turasiz. O'chirib qo'ydik. 8 kilovatlik bemalol ikkita konditsionerdi. Keyin Aristonda ham ishlab turaveradi. Aristonda ham ishlab turaveradi. Aristonda ham ishlab turaveradi. Bu buni narxi 1800 dollar. 1800 dollar bu bugungi hozirgi narxi. Bu xo'p bugungi datamiz 3 mart 2024 yildagi narx. Nobod ettagi narxlar ko'tarilib ketsa yoki tushib ketsa, buni o'sha ekranning nomeriga aloqaga chiqarasiz. Bunisi necha kilovat? 4,5 4 kilovat toza beradi 750 dollar. Yetti. Rasxod qanaqa buniki? Buniki 800 gramdan 1-2 litrgacha. 800 gram 1-2 litrgacha. Bunisi 6,5 6 toza beradi. Buni rasxodi 1-1,5. 1 litr. Benzin ha, uchov ham. Hammasi benzin, faqat 92 plus. Faqat 92 benzin ha. Endi yangilik bo'lgandan keyin yangilikda turbolar faqat 92 deb yuribsiz-da. Misol uchun narigilarchi, narigilar necha puldan necha pulgacha mana o'zimizni? Ularimiz oddiy tarillar, o'sha start-stopda yurgisiz ham bo'ladi, kalitda yurgisiz ham bo'ladi. 3,5 kilovatlisi 360 dollar, 3 kilovatlisi 300 dollar. 300 dollardan boshlanardi. Bu endi patir-putir hozir hozirgi bu endi chekkaroqqa qishloqlarga bo'laveradi. Bulardan tashqari do'stlar, mahsulotlar tashqariga olib chiqaman. Bularda generatorni ishlab chiqarish uchun generatorlar bor. Ya'ni tashqarida 16 kilovatdan 16 kilovatdan 640 kilovatgacha ishlab chiqarish firmalariga, zavodlarga nima qilishadi? Xo'p. Rosa sal qoldi. Sirpanchiq ekan, ehtiyot bo'lasizlar. Nariyada mana hozir ko'rishyapti. O'sha polniy avtomat liniyada ishlaydigan. Avtomat degani mana yerda ham o'shini sistemasi bor. Keyin batta mana orzorroq variantlari bor. Bular necha puldan necha pulgacha edi? Bular o'rtacha 1000 dollardan 1,5 ming dollargacha boradi. 1000 dollardan 1,5 ming dollargacha 16, 15, 20 kilovatlik faqat bular ko'chaga ovoz muhim bo'lmagan joylarga, ovoz juda ham baland ekan. Endi yana ham bundan jicha pastroq ovozi mana unisi. Bu ham 8 kilovat. Hovli katta uylari bo'lsa, orqa tomoni yoborib qo'ysa ham juda ham zo'r variant, sababi bu polni avtomat o'zi o'chib, o'zi yonadi. Kimdir yoqib o'chirish shart emas. Svet yoqqanda ham o'chgan ham his endi haligi sal pirpirlab bergani boshqa his qilmasangiz. 3 fazaga ham bor ekan, 2 fazaga ham bor ekan. Men ham sotsam bo'lar ekan, haqiqatda.
qaranglar ishlashini. Ovozini endi jiji balantroq bo'lsangiz hisobga olasizlar. Yana buni oldida men gapirishim jiji balantroq gapirishim kerak, ovozni ko'ryapsizlar. Xo'p. Bu 90 bu dizel dediz ha buni? Bu dizelda yurar ekan, rasxot qanaqa edi? Bunun rasxoti 10 kV 8 kW uchun 1.5-2 litr. 1.5 2 litr. Bu yerda 8 kV 6.5 kW var, 1-1.5 litr. U 1-1.5 litr bunisi. Xo'p. Endi bundan tashqari, buni oldingi videomizda gapirganmiz. Qisqacha drabilkalar narxini aytib ketsiz, buni men o'zim obzor ko'raman. Drabilkalar hozirgi paytda 165 dollar. 4 pichoqli, 6 pichoqli bo'ladi. Universalimiz 250 dollar atrofida. Bu 6 pichoqli. 6 ta pichoqli. Shuni 4 taligi bo'ladi. Ha, 4 taligi bo'ladi. 165 dollar O'zbekistonga dastavka. Dastavkamiz bor. Ichida. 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 Xo'p. Mishalka necha pildan necha pilgacha? Mishalkamiz har xili bor. 180 litrdan 260 litrgachasi bor. Eng kichkinasi 230 dollar bo'ladi, mana shu ko'rinish. 230 dollar. Eng qimmati bu kattasi? Eng qimmati 320 dollargacha. Xo'p. Bu motoblok do'stlar. Bu 7 ot kuchli motoblok. Bunga любой narsani ulab olasiz. Menimcha oldiga orqaga ulanamidi? Ha, bu g'ildiray orqa tomonida buraqa joyiga ulanadi. Ha. O'sha ulaydigan joyi bor, yer chopadigan, yer sepadigan ish qilib, motoblokka tegishli nima kerak bo'lsa, hamma yerda ulasa bo'laveradi. Bu alohida sotiladi. Buni o'zini narxi necha bil? 410 dollar. 410 dollar. Qishloq xo'jaligida ishlagani, yerlar chopgani, uylar chopgani mana shu mashinasi. Ko'p odam so'ragan. Endi mana universal drabilka. Bu yon tomondan chizsiz poyani maydalab beradi, oldi tomondan chizsiz вообще maydalab salkam un qo'yarmaydi-yu. Chiqilib necha xil mahsulotni nima qiladi? Mana battan ham solasiz, xolasiz battan solasiz, xolasiz battan solasiz. Hammasini chiqishi meytdan bo'ladi-ki, pastdan ham bo'lar ekan chiqishi. Eng kichkinasi un shakligacha olib keladi. Un shakligacha maydalab beradi. Ya'ni don mahsulotlar, poya mahsulotlarini yana nimalarni maydalaydi mana? Setkalar do'stlar. Buni bitta setkasi. Buni tumaloqroq. Chiqib necha xil setkasi bor? 4 xil nasadkasi bor. 4 xil nasadkasi bor ekan do'stlar. Buni narxi? Bu narxi 270 dollar. 270 dollar. Biz ko'rsatgan drabilkalar Xitoy mahsulotida ishlab chiqarilgan. Motorlari necha kilovatli bo'la motori? 3 kilovat, 4 kilovat, har xil motorli. 3 kilovat, 4 kilovatli motor 220 ga ishlaydi. Bemalol mazza qilib ishlatishlaring mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastavka bor. Ekranni nomerga aloqa qilib ko'rasizlar. Sizga nima kerak? Generator kerak bo'lsa, generator. Xolasiz o'sha aytganimizdek, eng parlaydigan uyga xo'jalikka boshlab, xolasiz 640 kW katta ishlab chiqarishga moslab. Va bundan tashqari, bularda elegandi hali stabilizatorlari bor. Stabilizator narxi necha pildan necha pulgacha? 250 dollardan o'rtacha 1200 dollargacha. Bir telefon qilasiz, menga muncha kilovatli uyim bor. Muncha konditsionerim bor, muncha ishlab chiqarishim bor, bunaqa narsa bor siz, bular sizni boshlab to'g'irlab berishadi. Plus elektrokar, ya'ni haligi nima deydi, tokli mashinalarga zaryadkalarni o'rnatib beramiz stabilizator bilan. Sog' bo'linglar.